Assalomu alaykum. Humoyun Ustoz kanalini kuzatib borayotgan hurmatli yurtdoshlar, musofirda yurgan aka-ukalar, ijtimoiy tarmoq kuzatuvchilari, sog'misizlar, salomatmisizlar. Aziz yurtdoshlar, xudo xohlasa mana navbatdagi fayzli xonadonga o'ziga xos fasondagi, juda ham bir chiroyli dizayndagi ko'p yurtdoshlarimizga ma'qul kelib turgan darvozamizni o'rnatdik. Albatta xonadon egalari bizni YouTube'dagi kanalimizni ko'rishib, muntazam ravishda kuzatishib, o'zlariga yoqqan darvozani tanlashib, zakaz qilishganda o'zimiz bir oy avval kelib o'lchab ketib, joylariga mana chiroyli qilib ustanovkasini qilib berdik. Videolarimizni oxirigacha ko'rsalaring aziz yurtdoshlar. Albatta darvoza qo'ydirish maqsadida yurgan aka-ukalarimizga kerakli, foydali bo'ladigan ma'lumotlarni berib o'tamiz. Va bu darvozamiz qanaqangi temir mahsulotlaridan yasaldi, albatta to'liq ma'lumotlarni berib o'tamiz. Va albatta kanalimizda yangilar, kanalimizga obuna bo'lib, bittadan like bosib, videolarimiz kengroq tarqalishiga o'zlaringiz hissalaringizni qo'shib qo'yasizlar deb iltimos qilamiz. Bu darvozamiz aziz yurtdoshlar, razmeridan boshlasak, eniga 348, bo'yiga 365 razmerda bo'ldi. Asosiy mana stoykalari 5 o'nlik shiviller bo'lgan. Qovurg'a profillari mana darvozamiz baquvvat turishida juda ham bir katta ahamiyatga ega narsa mana shu qovurg'a profillar. 2/6 1/7 lik stenali. Albatta qora profildan foydalanganmiz. Darvozamizda listi 2 lik lista bo'lgan, bir qavatlik variantda yasalgan darvoza. Va kraskasiga to'xtalib o'tsak aziz yurtdoshlar, kraskasi mokriy asfalt svetda. Albatta gruntovkalar sepilib, quyosh nuriga, yog'ingarchiliklarga chidamli sifatli kraskalardan foydalanganmiz va mana shu piramidacha gullari, mana kofka gullari ham albatta tillarang svetga bo'yab, mana shu darvozamizni rangiga juda ham bir padmas svetda, asli mos holatda chiqdi. Darvozamiz bor bo'yiga ochiladigan bo'ldi aziz yurtdoshlar. Mana kalitkasi juda ham chiroyli holatda o'rnaldi, zamogi ham hozirgi kunda yaxshi xizmat ko'rsatilgan zubir zamoklar, albatta zazoriga rezinkalarni qo'yib, ortiqcha dovush chiqmasligini hisobiga chiroyli qilishga berganmiz. Bundan mana darvozamiz ortiqcha bir dovush yo'q, juda ham chiroyli holatda plotniy bo'lib o'rnadi. Bu darvozamiz endi albatta juda ko'p yurtdoshlarimizga puli qiziq aziz yurtdoshlar. Mana shu darvozamiz общий summasi kvadrat metri 900 ming so'mdan 12 million so'mga olib kelib o'rnatdik. Aynan mana shu fasondagi darvozamizni hozirgi kunda 3 xil materialda yasash mumkin. Albatta puli ham 700 ming so'mdan 900 ming so'mgacha kelishilgan holda tayyorlab beryapmiz. Kimga shunaqa sifatli qalin temir mahsulotlardan yasalgan temir darvozalar kerak bo'lsa, ekranda shaxsan o'zimning nomerimni qoldirib o'taman. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston istalgan joydan zakaz qilinsa, xudo xohlasa imkon boricha yasab olib borib ustanovkalarini qilib beramiz. Aziz yurtdoshlar, rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'linglar.